biz sevgini o'ynaylabon, qalbimizni etdikda ado, boshimizga yog'dirdik balo, bilmay qo'ydik qadamni xato, garchi yurak ishqqa begona, edilikin aldadik o'zini, tanishishga sevgi bahona, yolg'on dedik tildagi so'zni, javobiga ishq bizni o'yin, qildi hamon ko'zimizda yosh, ko'ngil bog'lab tovladi bo'yin, rahim bilmas bo'ldi bag'ri tosh, ko'ngillarni yaqin etdi-yu, ayriliqni yiroq etmadi, birga bo'lish endi imkonsiz, hazilini davom etadi, sababchi biz, gunohkordir biz, qismatimiz shudur menga afsus, hazilimiz qilib avvora, o'zimizni aldadi yora, biz sevgini o'yin aylabon, qalbimizni etdikda ado, maqsad ermak qilgancha tamom, bilmay qo'ydik qadamni xato.